assalomu alaykum oila uchun turk serialini kuzatib boruvchi aziz tomoshabin bilamizki hozirda oila uchun serialini yangi mavsumi tasvirga olish ishlari amalga oshirilmoqda yangi mavsumda yangi o'zgarishlar qo'yib boriladi siz sevgan ba'zi bir aktyor yoki aktrisa bilan xayrlashasiz uni o'rniga yangi qahramonlar kirib keladi tolga esa aybik va berk o'rtasidagi munosabatlarni buzishga va ular orasida muammo keltirib chiqarishga harakat qiladi lekin aybiki bunga yo'l qo'ymaydi urxan be va ilgiz xonim munosabatlarini buzishga va urxanni qaytib uyga qaytib kelish uchun shingil xonim qo'lda mavjud bo'lgan barcha imkoniyatlardan foydalanadi umer haqiqatni o'rganadi va buvisini kechiradi serialga yangi qahramonlarni qo'shilishi umer va uni ukalarini qiynab qo'yadi lekin umer va asiya barcha qiyinchiliklarni yengib o'tib kurashishda davom etishadi oila serialini kuzatib borishda davom eting yangiliklarni kanalimizda joylab boramiz keyingi videoroliklarimizgacha sog' omon bo'ling